Zino eng dahshat narsa, esinglarda tursin. Bu zino shunday dahshatli jinoyatki, Allohning huzurida yettidan biriga uradigan narsa. Bir odam zino qildimi, nima bo'ladi? O'ziga urib ketishi mumkin. O'ziga ursa, bir avariyaga mubtalo bo'lib, yo bir kasalga giriftor bo'lib, yo xor bo'lib qoladi. Agar o'ziga urmasa, ahli ayoliga uriladi. Ahli ayoliga. Ahli ayoli shunaqa nogiron bo'lib qolishi mumkin, yo kasal bo'lib qolishi mumkin, yo boshqa. Ayoliga urmasa, o'g'liga uradi. Birdaniga ofat bo'lib bir shikast topadi. Xudo taolo o'zi asrasin. Yo o'lib qolishi mumkin. O'g'liga urmasa, qiziga uradi. Qiziga uradi. Baxtsiz bo'ladi. Ha, desa, haligi uzatilgan joyda haligi kuyov narkoman ekan yoki hezalak ekan, u ishlamas ekan. Va hokazo iflosgarchiliklar ko'payib ketib qoladi. Agar qiziga urmasa, qiziga kasbiga urar ekan. O'zini kasbidan birdaniga baraka ko'tarilib ketib qoladi. O'zini fayzga urib ketib qolishi mumkin ekan. Ya'ni qanaqa? Odamlar masalan gaplashib o'tirsa, mana shu odam sani nari tursin, ana kasofatga o'xshab ko'rinyapti, mana shu. Shu odamning gapi yoqmayapti deydigan bo'lib qoladi. G'ash kelib ketaveradi mana. Bu yettidan biriga uradigan katta dahshatli jinoyat Allohning huzurida.